Ana bu video men ko'rgan reklamalarning orasida, menimcha, eng effektivlaridan bo'lsa kerak. Video 75 million просмотр bo'lgan va bu reklama ekan, oxirida bildim. Bitta tomosha qiling. Mana gaza oltitalik qoplamiz, listi bor qoplamiz. Qirg'oqlar ham tekis chiqadi, bir tarafi uchta, bir tarafda uchta, oltita oshim oshig'i bo'ladi. Ochilib yopilishi ham резьба mana. Tayyor g'isht turibdi, mana g'ishtlar olib, qo'yib terishyapti. Bu tarafda yangi ishib chiqqan turibdi mana. Mana shu yerda 70 ta qolip bor. Уже quyilyapti, bu yoqdan olinyapti, bu yoqdan quyilyapti. Mana shu quruq holati mana. Vodiy bo'yicha eng ishonchli газоблок. Качество si ham вообще zo'r. Fibra ham qo'shilgan, junga o'xshagan, yorilib ketmaydi. Qirg'oqlari ham cho'tki.